حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب Barcha hamd usanolar Allohga xosdir. Ungagina hamdlar aytamiz, undangina yordam so'raymiz va istig'for aytamiz. Nafslarimizning va amallarimizning yomonligidan Allohdan panoh so'raymiz. Kimni Alloh hidoyat qilgan bo'lsa, uni adashtiruvchi yo'qdir va kimniki Alloh adashtirgan bo'lsa, uni hidoyatlovchi yo'qdir. Va guvohlik beramanki, yolg'iz Allohdan boshqa ibodatga sazovor zot yo'q va shuningdek, guvohlik beramanki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning quli va elchisi, uning tanlangani va suyukli bandasidir. Alloh uni o'z vahiysi bilan olamlarga rahmat va bandalari uchun hujjat sifatida yuborgan. U orqali Alloh taolo bandalarini adashuvdan to'g'ri yo'lga, jaholatdan hidoyatga boshladi. Kamchilikdan keyin ko'paytirdi va qashshoqlikdan keyin boyitdi. U zotning oilasi va muborak ashoblariga salovatu salomlar bo'lsin. Shundan so'ng, ey mu'min birodarlar, oldingi xutbalarimizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oxiri zamon haqida qilgan zikrlarini, xususan Dajjol haqida o'zi sallallohu alayhi vasallam aytgan so'zlarini hamda Dajjol orqali keladigan fitnalar va uning yakuni qanday bo'lishi xususida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xabarlari haqida gaplashgan edik. Bugun Dajjol nihoyasi qanday bo'lishini va Iso alayhissalomning nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam ummatlari bilan bu borada qanday bog'liqliklari borligi haqida gaplashamiz. Oldingi xutbalarimizda Iso alayhissalomning qissalari, ya'ni u zotning tug'ilishlari, Alloh subhanahu va taolo Maryam alayhissalomni qanday tanlab olgani va unga Iso alayhissalomga homilador bo'lishining xabarini berganligi haqida gaplashgan edik. Alloh taolo o'zining kalomi Qur'onda aytadi. Farishtalar Maryamga: "Ey Maryam, albatta Alloh seni ayollar orasidan tanlab oldi va barcha gunohlardan pokladi hamda seni butun olamlarning ayollaridan afzal qildi" deganlarini eslang. Va yana Alloh marhamat qiladiki: "Eslang farishtalar", dedilar. "Ey Maryam, albatta Alloh senga o'z tomonidan bir so'z haqida xushxabar berdiki, uning ismi Masih Iso ibn Maryam bo'lib, u dunyoyu oxiratda obro'li va Allohning yaqinlaridandir." Maryam alayhissalom Iso alayhissalom ga homilador bo'lishlardan avval Iso insonlar uchun bir belgi bashorat bo'lishini, payg'ambar bo'lishligini, shuningdek, beshikda ham insonlar bilan gaplasha olishligini va ulg'aygach solihlardan bo'lishini bilar edi. Shunday qilib, oldingi xutbamizda aytganimizdek, Maryam Isoni dunyoga keltirgach, uni o'z shahriga olib keladi va Iso alayhissalom o'sha yerda ulg'ayadilar. Keyin hammamiz biladigan voqealar bo'ladi. Ya'ni yahudiylar unga qarshi suiqasd qilmoqchi bo'lishadi. O'sha zamonda yashagan yahudiylar va majusiy rimliklar unga qarshi yomonliklar rejalashadi. Lekin Alloh Iso alayhissalomning ko'rinishlarini uning havoriylarining biriga beradi va Iso alayhissalomni esa o'z huzuriga ko'taradi. Alloh azza va jall o'z kalomida marhamat qiladi. Biz Allohning rasuli Masih Iso ibn Maryamni o'ldirdik deganlari uchun ularni la'natladik. Holbuki uni o'ldirmadilar ham, osmadilar ham. Lekin ularga shunday tuyuldi, balki uni Alloh o'z huzuriga ko'tardi. Va Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning osmonga ko'tarilishlari Isro va Miroj hodisasi sodir bo'lganida u zot Iso alayhissalomni ko'rganlar. Ularni 4-chi osmonda uchratganlar. Ey musulmon birodarlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Iso alayhissalomning qachon yerga tushishlari haqida xabar berdilar. U zot bizga aytadilar: "U, ya'ni Iso Dajjolning fitnasini to'xtatgan odam bo'ladi." Buxoriyning Abu Hurayradan rivoyat qilingan hadisida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, Jingizda Ibn Maryam hakam bo'lib tushishiga yaqin qoldi. Iso Ibn Maryam qachon tushadi? Iymon keltirganlarning munosabati bunga qanday bo'ladi? U Qur'on va sunnat bo'yicha payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning shariati bilan boshqaradimi yoki Injil bilanmi? Yoki u shuningdek o'zi bilan to'g'ri Injilni olib keladimi? Va Iso alayhissalomning davrida va ularning o'limidan so'ng qanday voqealar sodir bo'ladi? Ularni bugun Allohning izniyla sizlar bilan gaplashamiz. Qachonki Dajjol butun dunyoni qo'lga olganida unga Bakka va Madinaga kirish taqiqlangan bo'ladi. Bu haqda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam xabar berganlaridek, Madinaga kirish yo'llarida farishtalar turadi va bu shaharlarni qo'riqlaydi. Va shuning uchun Dajjol u yerga kira olmaydi. Dajjol Madina yaqinidagi balandliklarda to'xtab, keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlariga nazar soladi. Uni oq rangda ko'radi va deydiki, bu oq qasr Ahmadning qasridir. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlarini nazarda tutadi. Bundan so'ng Madina uch bora silkinadi. Shunda uning oldiga barcha kofir va munofiq kimsalar chiqadi.
lekin uning o'zi u yerga kira olmaydi. Keyin Dajjal yo'lida davom etadi va yer yuzini tezda aylanib chiqadi va o'zini xudo deb e'lon qiladi. Avval aytib o'tganimizdek, unga odatdan tashqari g'ayri tabiiy ishlar hamroh bo'ladi va unga aksariyat insonlar ergashadi. Unga ergashgan insonlar na kitobdan, na sunnatdan ilmi bo'lmagan, uning fitnasidan ogoh qilinmagan johil kimsalar bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, Dajjal imomlar minbarlarida u haqida oz eslashganida va u haqida xabardor qilishni to'xtatgan paytlarida chiqadi. Dajjal chiqqanida u bilan o'zining jannati va do'zaxi bo'ladi. Insonlar uni robblari deb gumon qiladilar va unga ergashadilar va unga sajda qiladilar. Dajjal yerni shu yo'sinda aylanib chiqadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Dajjalga ergashuvchilarning aksari arobiylar va ayollardir." Ular aytdilarki, arobiylarning badaviylari, ya'ni sahroda yashab, o'z diniga e'tibor bermay qo'ygan johil kimsalardir. Ularning dajjalga ergashishlarining sababi shundaki, dajjal ularga o'simliklar undirib beradi, chorvalarni sutini serob qilib beradi. Ayollarga kelsak, dajjal ularni tilla, zebu zinatlar va jannat va do'zaxi bilan aldab qo'yadi. Ular hatto erkak kishi uyiga qaytganida o'zining opa-singlisi, qizi yoki ayolining dajjalga aldanib qolishidan qo'rqib, ularni bog'lab qo'yadi dedilar. Dajjal shu holatga keladi. Bu vaqtda mu'minlar Dajjalning fitnasidan, ularni o'ldirishidan qo'rqib, tog'larga qochib chiqib ketadilar. Keyin oxir zamonda chiqadigan Mahdi Falastindagi Tur deb nomlanuvchi tog'da mu'minlar jamoasi bilan qoladi. Ular shu yerda Allohga ibodat qilib namoz o'qiydilar. Dajjal ularning oldiga kelib, tog'ning etagida ularni qurshab oladi. Ularning holatlari og'irlashib, ocharchilik kuchayadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Hattoki ulardan biriga ho'kizning boshi hozirdagi sizlarning 100 dinoringizdan afzal bo'ladi, ya'ni qattiq ocharchilik bo'ladi. Dajjal ularni qamalda shunday tutadiki, ulardan biri ham pastga tusha olmaydi." Bu holatda mu'minlar imomlari bilan qolib, bu ofatlardan chiqish yo'lini izlashadi. So'ngra kechqurun ular Dajjal bilan jangga chiqib, uni o'ldirish qaroriga kelishadi. Ularning sabrlari tugagan edi. Ya'ni ochlik va g'am tashvishlar ularning barchasi ularni o'ldirardi. Bomdodga iqomat aytilganida silohlarini kiyib hozirlanishadi. Qachonki bomdodga iqomat aytilib, imom oldinga chiqishga tayyorlanayotganida birdan ularni qattiq zulmat qoplab oladi. Odamlar hatto o'z qo'llarini ham ko'ra olmay qoladilar. Bu vaqtda Alloh taolo Iso ibn Maryamni yerga tushishiga izin beradi va u yerga tushadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "U zafaronga bo'yalgan ikki kiyimni kiygan holda tushadi, ya'ni ustilarida liboslari bo'ladi. Aytadilarki, agar boshini eksa suv, ko'tarsa marjondek qatralar tomadi. Xuddi hozir hammomdan chiqqandek, ya'ni xuddi hozirgina g'usl qilgandek issiq va ho'l bo'ladi. Va qachon boshini eksa, suvlar marjon bo'lib oqadi." Yana aytadilarki, u sharqiy Damashqning oq minorasi yoniga ikki kaftini, ikki malak qanotiga qo'yib tushadi. Agar uning nafasini kofirlar sezsalar, o'lmay qolmaydilar. Ya'ni Isoning nafasi yetgan kofir aslo tirik qolmaydi. Uning nafasi esa nigoh qanchalik uzoqqa yetsa, shuncha masofaga yetadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "U tushadi. Keyin Alloh taolo Dajjaldan asragan qavmning yoniga boradi. Alloh taolo uni ularning yoniga xohlaganidek tezda olib boradi. U ularning oldiga kirganida hamma yoq yorishib ketadi va ular bilan Iso alayhissalom borligini ko'radilar." Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar va Iso ularga qarab, ularning yuzlarini mash etadi va jannatda erishajak darajalar haqida so'zlab beradi. Ular uning Iso ekanligini anglashadi. U harbiy libosda bo'ladi. Musulmonlarning imomi unga: "Keling, bizga imom bo'lib namoz o'qib bering," deydi. U: "Yo'q, o'zing oldinga chiqib namozni boshlayver. Hozirgi iqomat sen uchun aytildi," deydi. Keyin: "Albatta bu ummatning ba'zilari ba'zilariga imomdir," deydi. Bu Allohning ushbu ummatga izzat ikromidir. Bu bilan Alloh bizni boshqa ummatlardan sharafli qildi. Ya'ni namozlarimizda ular bizga imom bo'lmaydilar, aksincha biz ularga imom bo'lamiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizdan Masih ibn Maryam uning ortida, Iso va uning ashoblari bilan namoz o'qiydigan inson chiqadi dedilar. Va qachonki namozni yakunlaganlarida u Iso bilan Dajjalning oldiga boradilar. Dajjal Iso uni o'ldirishidan xabardor bo'lganligi uchun Isodan qochadi. Iso ibn Maryam Dajjalni Falastindagi Lud darvozasida quvib yetadi. Qachonki Dajjal Isoni ko'rganida suvga tashlangan tuzdek erishni boshlaydi. Iso alayhissalom uni o'ldirib, keyin odamlarga Dajjalning qonini qilichda olib ko'rsatadi. Iso alayhissalomning yerga tushishlari haqida xabarni Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam orqali bizga xabar bergan.
Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Eng yaxshi hayot Isoning davridagi hayotdir." Chunki mu'minlar bu paytgacha Dajjolning davrida nochor ahvolda edilar. Qachonki Alloh Dajjoldan keladigan fasodlarni yo'q qilganida, Alloh ularga bergan ne'matlarga baraka beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Alloh taolo qoramollar, tuyalar, qo'ylar va sigirlarga baraka beradi. Shunday qilib bir qo'y bir guruh odamlarga, bir tuya esa butun boshli qabilaga kifoya qiladi. Baraka insonlarning yeyishida va ichishida bo'ladi." Ular aytdilarki, o'sha vaqtda bir guruh odamlar bir dona anorni yeb turadilar va uning soyasi ostida hammalari soyalanadilar. Ya'ni u shunchalik katta bo'ladi. Shu asnoda hayot kechirishadi. Ya'ni odamlar Qur'on va sunnatga, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shariatiga ko'ra hukm qiladilar. Bu eng yaxshi hayot bo'ladi. Agar qandaydir kofir uning nafasini sezsa, o'ladi. U xoshini sindiradi, shoshqani o'ldiradi. Alloh taolo aytadi: "Hech bir ahli kitob yo'qki, unga o'limidan oldin iymon keltirmasa. Qiyomat kuni esa u ularning ziddiga guvoh bo'lar. O'sha zamonda yashaydigan ahli kitoblar yoki Iso tomonidan o'ldiriladilar yoki iymon keltiradilar. Iso ularga aytadiki: "Sen menga iymon keltirishingni aytayotgan eding. Mana hozir yoningda turibman va senga aytamanki, men Allohning o'g'li emasman, balki Allohning elchisi va quliman. Menga iymon keltir" deydi. Ulardan unga ishonganlari ham bo'ladi va Isoga iymon keltirmasdan unga qarshi chiquvchilar ham. Bu asnoda Alloh taolo Iso alayhissalomga vahiy qiladi: "Men biror kimsaning ularga qarshi jang qilishiga qudrati yetmaydigan bandalarimni chiqardim. Bu Ya'juj va Ma'juj bo'ladi. Insonlarda ularga qarshi kurashish uchun kuch qudrat bo'lmaydi." Alloh azza va jalla aytadi: "Nihoyat Ya'juj va Ma'juj ochilib, ular har bir tepalikdan oqib kelganlarida Alloh Isoga aytadi: "Bandalarimni Tur tog'iga olib chiqib saqlagin." Iso tog'iga chiqadigan odamlarni to'plab, ularni tog'iga olib chiqadi. Ya'juj va Ma'juj yerda fasod qiladilar, o'ldiradilar, buzg'unchilik qiladilar. Iso alayhissalom va u kishining ashoblari Allohga duo iltijolar qiladilar. Alloh taolo Ya'juj va Ma'jujga: "Ya'juj va Ma'juj bani odamning qavmidan." Ya'ni Ya'juj va Ma'juj ikki katta qabila va ular odam naslidandir. Alloh taolo ularning bo'yniga nag'af qurtini tushiradi. Keyin ular birdaniga halok bo'ladilar. Keyin Iso alayhissalom ashoblari bilan tog'dan tushib, ularning barchasi o'lganlarini ko'radilar. Hamma yoqni ularning badbo'y hidi bosib ketgan bo'ladi. Ularning o'zlari barcha jasadlarini ko'mishga qodir bo'lmaganliklari uchun Allohga duo qilishadi. Keyin Alloh ularga qushlarni yuboradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Alloh ularga tuyaning bo'yniga keladigan qushlarni yuboradi va ular jasadlarini dengizga tashlab yo'q qiladilar." Iso alayhissalom va qavmlari bulardan so'ng yaxshi yashashni boshlaydilar. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizga xabarini bergan oxir zamon hodisalardan ba'zilaridir. Biz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning xabarlariga iymon keltirib tasdiqlaymiz. Alloh taolodan yashirin va ochiq fitnalardan panoh berishini so'rab duo qilamiz. Bu bilan yakunlaymiz. Alloh taologa barcha gunohlarimiz uchun istig'for aytamiz. Albatta, u G'afurur Rahim bo'lgan zotdir. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.